Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Xo'p, bugungi video roligimizda bitta Qozog'istonli akamiz, Olmaota shahridan ekan, adashmayotgan bo'lsam, bizga murojaat qilishgan. Ya'ni to'yxonami shunga o'xshash bino bo'lgan. Shu binoni qurishgan, qisqasi loyiha bo'yicha qilishgan. Mana bu loyihasi, qilingan loyihasi, o'sha konstruktiv qismi ko'rib turgan bo'lsalaring. Xo'p, endi bitta xatolik qilishgan, bitta emas, o'ta katta xato bo'lgan. Qisqasi, hozir men sizlarga rasmlari, videolari bilan birgalikda ko'rsataman. Shtobi sizlarga bu nima bo'lsin? Ehtiyot bo'linglar. Qurilish jarayonida o'ta hushyor bo'lish kerak. Juda katta xatoliklarga yo'l qo'ymaslik kerak. Shuni hisobga olgan holatda bu video rolikni chiqaryapmiz. Demak, bu video rolikda ko'rib turganingiz monolit quyilgan, ya'ni monolit perikritiya quyilgan. Mana shu holatda, ya'ni shu quyish jarayonlarini, shu keyingi nimalarni mana rasmlarga olib tashlashgan. Bu mana o'sha armatura to'qilgan paytdagi videosi. Ya'ni o'sha podval terrasida birinchi qavat ustidagi perikritiyani armaturalarini to'qilishi. Endi qaraydigan bo'lsak, bu yerda security regal bo'lgan. Ko'pchilik shu security regalni qilishda xatolik bo'ladi. Sababi yo loyihaga tushunmaydi yoki kimnidir aytganini qilib, ustani yoki kimnidir aytganini qiladi-da, loyiha bo'yicha qilmasdan shunaqangi xatoliklarga yo'l qo'yishadi. Bizda ko'rib turadigan bo'lsak, bu yerda o'sha security regal 20 santimetr quyishgan xolos. Loyiha bo'yicha qilishmagan. Mana shu xum bo'lyapti. Xullas shu. Bu endi uje quyilib bo'lgandan keyingi video, ya'ni bitta monolit perikritiyani quyishgan va tag qismidan videoga olishyapti. Apolovkalarni so'kkandan keyin. Bu yerda mana yoriqni ko'ryapsizlarmi? Mana yoriq. Mana shu yoriq. Bu hozir hech narsa emas. Mana yaqinlashtirib ko'rsatyapti. Xo'p, keyingi videosiga o'tamiz. Mana. Uju bu tevadan suv quyyapti-da. Mana tevadan suv quyyapti haligi betonni namlab turish uchun. Lekin o'sha yoriqlardan uju suv oqib ketyapti. Mana ko'rib turibsizlar. Xo'p, keyingi videosi. Mana yoriqlar ko'ryapsizlarmi? Mana bu taraf hali so'kilmagan apolovkasi. Lekin mana yoriqlar hammasi. Mana o'sha sekin navbat bilan so'kishyapti pastdagi apolovkalar. Mana hammasi, mana shu chiziqlar hammasi yoriq. Mana ko'rib turibsizlarmi yoriqlarni? Mana shu joylarga mana yaxshilab e'tibor bersanglar, mana kolonnani o'zi turibdi. Mana bu qismida kolonnani o'zi turgan bo'lsa, o'sha 20 santimetrli perikritiya bo'lsa, o'sha monolit bo'lsa, o'shani o'ziga security regal qilishib bular quyishgan. Lekin security regal loyihada pastga osilib turgan bo'lishi kerak. Hozir men sizlarga o'sha loyihasini ham ko'rsataman. Hozir bu videolar ko'rib olaylik. Hamma tomoni shunaqa. Umuman pastga regal osilmagan. O'sha perikritiyani ichida qog'oz yuborishgan bular, xato qilish. Mana hammasi yoriq, bu chiziqlar hammasi yoriq. Yaxshilab ko'rsalaring. O'sha bu tevadan ko'rinishi mana. Mana tevasiga o'sha suv quyishyapti.
issiqlikni hisobiga suv quyishyapti. Белый соль же, да? Вот кран, прямо ночью поливаем. Yorug'lar ko'ryapsizlar mana. Tepadan ham уже ko'rinib turibdi bu yorug'lar. Hı. Assalomu alaykum bobjon. Yomon tirishinglar. Bitta. Mana bu уже tevadan уже o'sha beton quyishdan oldingi holat. Yaxshilab qarasalaring, mana videoni ko'rsalaring, to'xtatib qo'ydim. Mana shu chekkada rigel bor. Rigel skrytli rigel deb turib ustani gapiga kirishgan. O'sha 20 santimetr perikrit, ya'ni ichiga xomutlari bilan to'qib qo'yishib yuborgan. Lekin loyihada u pastga 20 santimetr osilib, umumiy hisobda rigelda bo'yi balandligi 40 santimetrga 40 santimetr bo'lib loyihada berilgan. Lekin u bo'yicha qilishmagan. Keyin yana bitta xatolik qilishgan. Ichiga ishlatiladigan armaturalarda ham masalan kolonnadan kolonnagacha bo'lgan masofani orasi uzaygandan keyin albatta rigel bo'ladi unda, rigel bo'ladi. Rigeldan tashqari ichiga ishlatiladigan armatura ham o'sha loyiha bo'yicha binoni funksional, ya'ni qanaqa binoligiga qarab turib, mana shu setkamiz ham 12 li armaturadan boshlab o'sha ko'tarilib olishi mumkin. Misol uchun 14 li armatura, 16 li armatura ishlatilishi mumkin. Bu binoni vazifasiga qarab o'zgaradi. Ya'ni qanaqa maqsadda foydalaniladi, rigellarda, kolonnalarda oraliq masofasi qanaqa, shunga qarab turib o'sha biz monolitimizni setkamizdagi ishlatiladigan armaturasi farq qiladi. 12 lidan boshlab o'sha ko'tarilib ketishi mumkin bo'ladi. Perikritiyaning ham qalinligi o'shanga qarab o'zgaradi. Ya'ni binoni vazifasiga qarab. Bitta 12 li armaturadan foydalanishgan mana bu setkani to'qish jarayonida. Mana shu joyga yaxshilab e'tibor bersanglar, mana shu joyda rigel bor. Rigel уже 20 santimetr xolos o'sha haligida aytib o'tganimdek skrytli holatda qolib ketadi deb o'ylashgan. Endi kolonnani armaturalari joyida menimcha, chunki muammosiz qilishgan kolonnani armaturalari. Mana yaxshilab e'tibor bering, pastga umuman osilmagan, rigel yo'q. Mana ara qarshishligi o'sdan o'sgacha 6 metr. Mana ustuykadan mana ustuygacha o'sdan o'sgacha 7 metr. Anaqasigacha. Mana anaqasigacha. Yeniga 7 metr. Mana 20 lik armatura 15 ga topilgan 8 ta 20 lik. 12 lik armatura. Mana aytishib o'tdi, ya'ni o'sha skrytli rigelda
20 li armaturadan qilganmiz, 8 dona qo'yganmiz deyapti va perikritiyani 12 li armaturadan qilganmiz deyapti. Shetdan ham уже mana yorug'larni ko'rib turibsizlar, уже stokka tirab qo'yishibdi ancha-muncha joyiga, lekin mana o'rta qismlari hammasi yorilib ketgan. Endi o'lchashgan, nimadirlar qilishgan, mana rasmlarini, videolarini hammasini tashlabdi akamiz. Nima qilsam bo'ladi deyishib. Mana aka, bitta 20 ga 20, bitta 3 ta 4 ta. Tagida bitta, 2 ta, 3 ta 4 ta. Shunaqa 16 emas, 20 bu, 20. Setkamiz 12 ga to'qilgan, 12 ga. Mana ko'rdinglar, setkani 12 ga to'qiganmiz deyishyapti. Bu endi rasmlari mana Stoyka bo'lsa, mana qilib skritga belgilayotgan-ku. Mana stoykagacha. Xullas, menimcha tushundilaring. Keyin usta aytibdi, usta aytishi xuddi mana qayerdandir rasm topishgan. Shunaqa qilib yana regelni quyib qo'ysakchi deb mendan so'rashi. Bunaqa qilib quyib bo'lmaydi. Agar mana qayerdadir quygan bo'lishi mumkin. Mana shu rasmni boshqa joydan, internetdanmi topishgan. Bitta kichkina xona bo'lsa, misol uchun oddiy xona, o'sha xonani qanaqadir nimadir vazifasi bo'lgan, mana shu nima regel kerak bo'lganligi uchun qilishgan. Bu yorilganligi uchun qilgan bo'lishi mumkin emas. Chunki yaxshilab qarasanglar tepada umuman yorug', deyarli bitgan bino. Faqat o'rtani bo'lish uchun, nimadir qilish uchun qilgan bo'lish ehtimoli bor. Buni bilmaymiz. Shunchaki rasm tashlashgan. Shunaqa qilsak bo'ladimi deb usta, o'sha qilgan usta shunaqa debdi. Shunaqa qilsakchi. Skrit regel tagini ochaylik, o'sha yerga qaytadan boshqatdan quyaylik deb menga yozishibdi. Endi men so'raganman, mana hozir ovozimni ham qo'yib beraman. Ya'ni siz kimsiz o'zi deganman. Hozir men topib olay. Mana. Siz Agagam nima qilib hozir bitta uni aytgan odam usta bo'lganmi yoki prorab bo'lganmi? Siz o'zingiz binoni egasimisiz? agagam nima qilib qo'yib chiqsamchi? Apaltdan qo'yib. Mana hozir aytyapti haligi gap. Kichkina bir 10 cm, 10 cm dalbit qilib tagiga nimani to'qib. Ular shunaqa mana keyin binoning egasiman. 20 yildan beri ishlayapman dedi. 20 usta bo'lgan, usta. 20 yildan beri ishlayapman, shunaqa ishlaganman. Hamma yerda bor, ana-buni. Men aytdim, ey aka, unaqa bo'lmaydi. Bu egil bir qarab bitmana tagiga bir bit tushib turmasa 40 ming, 30 ga 30 ming bu ishlamaydi-ku. 20 cm regel nima ishlaydi desam, yo'q, biz bo'lsa 4 armatura solyapmiz 20 dan. Ustiga, tagiga 4 armatura solyapmiz. Ishlaydi u dedi. usta bo'lsa, endi qilgan joylarida xullas shunaqa mana ustani gapiga kirishgan. Hozir ko'rdilar, ya'ni binoni egasi bo'lgan, bizga murojaat qilgan akamiz. Binoni egasi bo'lgan, ustani gapiga kirgan holatda loyihaga qaramasdan qurilishni qilishavergan. Va o'sha hozirgi muammo, men lekin bu binoni aytdim, buzib tashlash kerak dedim. Sabab to'yxona bo'ladimi? Nima maqsadda foydalangan taqdirda ham loyiha bo'yicha qilinmagan, bu birinchi o'rinda. Ikkinchi o'rinda o'sha hozirdan yorilib bo'lgan bino. Ya'ni hali ustiga umuman deyarli yuk tushgan yo'q. Faqat o'zini yuki turibdi xolos. Shuni o'zida yorilgan. Binosi yorilib ketgan. Ya'ni perikritiyamiz o'sha yorilgan. Bu endi hali ustiga yuk tushishi bor, zilzila bo'lish ehtimoli bor.
Shularni doim hisobga olish kerak. O'shaning uchun endi hamma ustalar ham bu bilan yomon demoqchi emasman. Agar bizni kuzatayotgan akalarimiz usta bo'lishsa yoki uyni egalari bo'lsa, kim bo'lishidan qat'iy nazar, ayniqsa usta bo'lsa, iloji boricha umuman loyihaga o'zgartirish kiritmaslik kerak. Sababi xuddi mana shunaqa muammolar bo'lish ehtimoli bor va javobgarlik ustani o'zida qolib ketishi mumkin bo'ladi. Shuni hisobga olinglar. Endi ko'p ustalar qiladi ketadi-da. Bitta asosiy pul sarflagan odam o'sha binoni qurilishni egasi hisoblanadi. Endi loyihachi bitta bilmayman, loyihani qilib bergan, lekin muallifning nazorati bo'ladi. Aslida loyihani qilib bergandan keyin o'sha ikkita o'sha quruvchi bilan loyihachi o'rtasida o'sha shartnoma bo'lishi kerak. Har bir haftada 2-3 marta qurilayotgan binoni nazorat qilib borish kerak bo'ladi. Ayniqsa bunaqangi katta binolar bo'lsa. Shuni hisobga olib, ustalarimiz ham, uyni egalari ham loyiha bo'yicha qilinglar. Mutaxassislar bilan maslahatlashinglar, o'zlaringga yaqin atrofdagi mutaxassislar topinglar. Maslahatlashgan holatda ishni olib borish kerak bo'ladi. Endi asosiy qismiga o'tamiz, ya'ni nima xatolik bo'lgan va qaysi qismlarini hozirgi videoni bir boshdan ko'rdilaring, gaplarni eshitdilaring. Endi loyihani ko'ramiz. Bu bizda loyihamiz bor. Mana deylik, bizda mana bu Regal 1, mana RM1, RM2 deb berishyapti. Bu keyingi qismi, mana undan keyingi qavat RM1, RM3. Bu Regal'lar. Ko'rishimiz mumkin, Regal mana Regal monolitni 9 ta, Regal monolitni RM2 4 ta beradi. Regal 1 9 degan, demak Regal 2 dan 4 dona Regal bor ekan bizda. Endi ularni biz qaysiligini deyarli hisobga olmaymiz, faqatgina biz ko'radigan narsa mana Regallar berilgan va 1-1 mana 1-1 razrezlar bor. 2-2 razrezlar bor. Xo'p, bizda keyingi hammasi bor va mana bu qismi, ya'ni 1-1 mana razrezni qaraydigan bo'lsak, podval qismida mana podval qismida o'sha skryte regalda, ya'ni skryte regal o'sha nimani ustida o'tib ketgan. Ustida emas, ichida. Monolit perikritiyaning ichida, mana perikritiya monolitning ichida o'tib ketgan. Mana oraliq masofasi 20 sm bo'lgan. Buni o'tib ketishining sababi podvalda hamma o'slar bo'yicha fundamentimiz bo'lgan. Fundament borligi uchun o'sha skryte regal ichida qolib ketadi. Monolit perikritiya ham o'sha o'zini holatida ketadi. Buni muammosiz loyihada qilib ko'rsatishgan. Mana bu joyini ham ko'rishimiz mumkin. Ya'ni nimasini? Mana схема расположения выпусков из фундаментni отметка -550 deb ko'rsatadi. Mana armaturalari bor. O'sha mana shu holatda o'sha fundamentni, podval qismidagi fundament полный hammasida mana o'slar bo'yicha quyilgan. Ya'ni quyilish kerak bo'lgan. Endi bular quyishganmi yo'qmi, undan ham bizda hozircha xabarimiz yo'q. Mana bu o'sha mana quyilgan qismlar, mana ko'rib turibsizlar. O'sha apolobichniy chertyoj deyapti, mana hammasi berilgan. Quyilish kerak deb berishyapti. Endi keyingi qavat, ya'ni mana 4550, ya'ni birinchi qavat ustidagi monolit perikritiyaga navbat kelyapti va mana yaxshilab e'tibor bersalar, mana bunisi monolit perikritiya uzun, mana 20 sm beryapti, o'tib ketyapti va pastga mana o'slar bo'yicha regalimiz mana shu joyda osilib turibdi. Mana shu joyga qarasalaring yaxshilab pastga osilib turibdi. Hammasida shunday, mana hamma o'slar bo'yicha pastga osilib turibdi.
kolonnamiz bor. U kolonnadan o'sha kolonnaning eng tepasida bo'ladi. Monolit perikritiya bo'ladigan bo'lsa, perikritiyani ichiga biz o'sha pastiga osiltirib 20 sm osiltirish kerak deb loyihada ko'rsatilgan. Va keyingi qavat ham xuddi shunday mana. Yaxshilab qarasalaring, mana pastga osilib turibdi. Mana shu joy. Pastga osilib turibdi. Bu monolit perikritiyamiz. Bu tarafdan ham xuddi shunday mana. Hamma tomondan osilib turibdi. Endi rigellarni ko'rib chiqamiz. Ya'ni rigellar qanday holatda bo'lgan? Mana bunisi rigellarimiz. Mana rigel monolitnih RM1 deb yozib qo'yiladi. Bu rigel monolit RM3 va keyingisi rigel monolitni RM2 va xuddi shu joyda yaxshilab e'tibor bersalaring, mana bu yerda xomutlari qanaqa bo'lishi kerakligi hammasi ko'rsatilgan. Mana xomutiga qaraydigan bo'lsa, mana eskiz deb yozib qo'yilgan. Demak, ikkitali xomut bo'lar ekan. Bu narsani qayerdan bilamiz? Mana bu joydan ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bir razrez bo'yicha qarasak, o'sha rigelimizga mana 20 li armaturadan berishyapti. 20 li armatura va mana 20 sm mana ko'ryapsizlar, bu monolit perikritiya va mana bu 20 sm pastdagi 20 sm pastga osilib turgan qismi. Umumiy hisobda mana rigelimiz 40 sm osilib turish kerak bo'lyapti. Mana xuddi shunaqa qilish kerak edi. Lekin loyihada videoni ham ko'rdilaring, o'sha bitgan holatda unaqa berilmagan. Endi xo'p, armaturasi 20 li ekan, xomuti 2 talik, mana o'sha 2 talik xomut beryapti. Ko'rib turibsizlar. Armaturasi 6 ta ekan, ular 8 ta qo'ygan, lekin ular monolit perikritiyani ichiga qo'yib ketishgan va o'sha monolit perikritiyamiz yorilib ketgan, hali bino bitmasdan avval. Shuning uchun hurmatli quruvchi akalar, usta akalar, iltimos qilib qolamiz sizlardan, iloji boricha loyiha bo'yicha qilinglar, va o'z boshimchalik bilan loyihaga o'zgartirish kiritmaslik kerak bo'ladi va mutaxassislar bilan iloji boricha maslahatlashinglar. Endi yana bitta narsani aytaman, bu yerda loyihada ham kamchilik bo'lishi mumkin. Sabab hamma ham bekami ko'z odamda bo'lmaydi. Hamma qaysidir qismida adashadi, shoshiladi, lekin loyihani yaxshilab e'tibor berib, loyihani tushunadigan odam bo'lsa, hali qurilishni qilmasdan oldin loyihani ko'rib, o'sha jarayon vaqtida qanaqadir loyihada kamchilik bo'lsa, tezda o'sha loyihachi bilan telefonlashish kerak, xabarlashish kerak, chaqirtirib, obyektni o'zida kelishilgan holatda o'sha loyihani kamchiliklarini to'g'rilab ketish kerak bo'ladi. Bunaqa vaziyatlar juda ko'p bo'ladi. Loyihani qilganda ayrim kamchiliklari qolib ketishi mumkin bo'ladigan holat. Endi mana xuddi mana shu joyda ham loyihada ham kamchilik bo'lgan. Endi kamchilik aytayotganim, oraliq masofasi 6 metr, kolonnadan kolonnagacha, o'stdan o'stgacha bo'lgan masofa 6 metr. Bular 20 lik armatura beryapti. Endi bu Qozog'istonni o'sha hududi qanaqa, zilzilasi qanaqa, undan xabarim yo'q, lekin O'zbekiston hududida ayrim joylarda 20 lik armatura, men aytaman, agar devorlari bo'lsa, rigelni tagida devor yoki stena bo'lsa, monolit stena bo'lsa, 20 lik armaturadan foydalanish mumkindir, 6 metr masofa bo'lsa. Lekin aslida 20 lik armatura kamlik qiladi. Sababi binoni foydalanish, aytganimdek boshida aytdim, qanaqa vazifada foydalaniladi bino, shunga qarab turib aniq bo'ladi deb aytdim. Shuni hisobga olish kerak. Xo'p,
Loyihada kamchilik mana bizda Regal 1, Regal 2larimiz bor va razrezi ham mana ko'rgan 20 lik. Qayerda kamchilik bor? Mana loyihani qaraymiz. Spetsifikatsiya elementov deb yozib qo'yilgan. Endi Regal 1 mana Regal 1 da qarasak, birinchi raqam ostida. Yaxshilab qaraymiz, birinchi raqam ostida Regal 1 mana RM1 va birinchi raqam mana birinchi raqamni qarasak, mana belgilab qo'yilgan. Mana bu ikkita belgimiz. Ya'ni mana sariq, ikkita sariq armatura va oxirgi qismida mana shaybalari bor. Endi birinchi raqam ostida bo'lsa, qarasak, mana birinchi raqam ostida va GOST bo'yicha shu berilyapti va armaturasi mana 25 lik armatura berib qo'yapti bitta. Aslida 25 lik bo'lsa yaxshi edi. Sababi Regal'da kolonnadan kolonnaga bo'lgan masofa, oraliq masofasi bir taraf 6 metr, ikkinchi tarafi bo'lsa 7 metr bo'lyapti. Ya'ni 6 metrdan o'sib ketganligi uchun 25 lik armaturadan foydalangan albatta yaxshi bo'ladi. Bular razrez bo'yicha qarashgan va 20 lik ishlatishgan. Uju nimani ichiga qo'yib ketishgan, o'shani ham monolit prikritiyani ichiga shu 20 lik qismini o'ziga qo'yib ketishgan. 40 lik qilishmagan. Loyihadagi kamchilik mana shu, ya'ni ikki xil bo'lib qolgan. Loyiha bo'yicha razrezda boshqa armatura berilgan va jadvalda boshqa armatura beryapti. Xuddi mana shu narsani loyihachi bilan maslahatlashib, kelishib olib ish qilish kerak bo'ladi. Qolgan regallarimiz ham xuddi shunday. Ya'ni mana Regal RM2, RM3 da ham qaraydigan bo'lsak, hammasi mana 25 lik armatura beryapti. Mana 25 lik armatura, 25 lik armatura. Va xomutlari mana 10 lik armaturadan beryapti xomutlarini. Demak, oraliq masofasi 6 metrdan o'tib ketganligi uchun armaturamiz ham 25 lik va ishlatiladigan xomutlarimiz ham bizda 10 lik armaturadan beryapti. Qisqasi loyiha bo'yicha qilishmagan va shunaqa kamchilik bo'lgan. Endi bu akamiz videolarni tashlashda men ruxsat so'ramasdan albatta video qildim. Ya'ni sizlarga foydali bo'lishi uchun bu ma'lumotlarni ko'rsatyapman. Hammalaringga rahmat, sog' bo'lasizlar. Kimga agar shunaqa xatoliklar qilib qo'ymaslik uchun kichkina reklamacha o'tkazib ketamiz oxirida. Loyihani o'qish va tushunish bo'yicha bizda video darsligimiz bor. Video darslik yopiq Telegram kanalda bo'ladi. Bu haqda oldin ham ma'lumot berganman. Kimga qiziq bo'lsa bizga murojaat qilinglar, video darslikdan foydalaninglar, lekin pulli bo'ladi, aytib qo'yaman. Arzimagan pul aslini olganda, arzimagan pul, bemalol murojaat qilishlaring mumkin va shunaqa xatoliklar, kamchiliklar bo'lmasligi uchun loyiha bo'yicha chertyojni o'qib, tushunib, ustalarga tushuntirib yoki usta bo'lsa, loyihani olgandan keyin loyiha bo'yicha polniy binoni qilishga to'g'ri keladi. Shunaqa vaziyatlarda xato kamchiliklar bo'lmaydi. Bizga video darslarimizdan foydalansalaring. Hammalaringga rahmat, sog' bo'linglar. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha. Sizlar bilan birga quramiz va men Mirzo Olim Fozilov. Sog' bo'linglar.